Voy, sumalagimiz ko'p. Tozalab qolibdi. Ko'chalarni tozalab qolishibdi. Umid akalar ham ketdi. Uning tomoni yomon tutab ketdi. Oy, yomon ko'zim ketdi. Yo, mana ana o'tinimiz jinda ichida ho'li bor ekan. Ash tutar yo'q. Mayli, bitta yarimta ho'lam tashlab olish kerak. Mina mana bir yo'l quruvdi yahvomi. Yo'q, o'zi ho'lallash. Mana bir qozon sumalak. Hamma shu sumalak bilan ovoradi. Gapirib turingda. Ko'chadan Achchig'i ketdi-da, endi haligi nima, kimdan so'rab keldim? Men olib keltirdim buni. Mana og'riganiga mana kelinim Oydinov ishim zarur olib keltirganman. Sizlar ham ajoyib bo'linglar debdi. Ha debdi, o'rniga mana tushmagansiz desa yo'q dedi. Ha nima unaqa qilyapsizlar bo'lmasa? Man borib shuni so'rab, Olyapsizmi? Hammani oling. Meni ham oling. Ikkovimizni ham oling. Sizgami? Nima oldi Telegram? Mana biz qilyapmiz sumalak. Nima och? Endi choyni aqishinglar o'rtalar ikkita bo'lib. Hammamiz O'tirib. Ikkita Hamma o'tirib. Qani? Tayyor narsani yedirmaysizlar ekan. Hamma bir Yedirmaysizlar ekan omachi. Ha, shunda ham hamma teng o'tirib ololmaydi. Jamila ikkita odam. Keling chet bir. Kapchilarni solib qo'yinglar, chekkalariga.